Ayinde palakat şey. Şunaqayam tov miyi boladı mı ha? Yetti oli qornida bolası bilan çıkadı mı pardilgan? Şir. Qarindosh urug'chilikdan uzoqlashish. Kechish. Ular bilan aloqani uzish. Gunoh deb o'rgatgansiz-ku. To'g'ri, gunoh. Lekin qarindoshda ham qarindosh bor, bildingmi? Aymoq qaldilarmi? Voy. Nega unaqa deysan? Xotinim yaxshimi? Xavotir olmang. Ayolingiz yaxshilar. Qon bosimlari pasayib ketgani uchun jonlantirish bo'limida hozir. Yoniga kirsam bo'ladimi? Yo'q, qachon palataga olsak, o'shanda kirib ko'rsangiz bo'ladi. Shakar solingmi dadasi sizga? Yo'q. Achchiqqina qilib ichmoqchiman. Qo'limda qaynoq suv bor dadasi, ehtiyot bo'lasiz. Xo'p, bo'ladi. Kichkina qoshiq olishga erindim dadasi. Mayli. Hozir beraman qo'lingizga o'zim. Xo'p, xo'p. Ehtiyot qilmaysizmi o'zingizni? Assalomu alaykum. Oy, va alaykum assalom. Ali, va alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy jonim mana. Kim keldi? Kim keldi? Keling, yaxshi keldingiz. Dada, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Tuzingizmi? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Shu rahmat. Suyunchi berasizmi? A? Qanaqa suyunchi? Voy, nega? Sabab. Yengilik bor. Doda va buvi bo'ldinglar. Men esa farzandli bo'ldim. Hali 2 oy bordi-ku. Endi tezroq sizlarni ko'rgisi kelibdi. Shunga shoshilib chiqdim. Ona bolalar yaxshimi? Yaxshi. Bo'ladi, yaxshi. Voy, maro bo'lsin. Umri bilan bergan bo'lsin, Niloyim. Rahmat. Daryo yaxshimi? Ona bolalar yaxshimi? Tabriklayman. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Yana bittaga ko'payishdi. Vohli. Tug'ilib qoldi, vakumda saqlab yashar ekan. Mayli, mayli, o'zi shunaqa bo'ladi. Hech qisi yo'q, o'zimiz katta qilamiz. Oldinlari etishardi. Chala tug'ilgan deb, dodani telpagida katta qilishardi. Ha, endi bu. Biz ham telpagida katta qilar ekanmiz. Ha, o'zingizlar katta qilib berasizlar, endi hozir vakumda katta bo'lar ekan. Mayli. Mayli endi, yaxshilikka. Albatta, yaxshilikka. Albatta, katta qilamiz. Shunga bo'lmasa Azize endi sizlar bilan birga bo'lib turadi. Mayli, mayli. Azize biz bilan. Bemalol, bemalol. Men ishga borishim kerak edi. Qizimki. Aqlli qiz bo'lib, bu uyingizni, dodingizni aytganlarini qiling, xo'p? Xo'p. Siz aqlli qizsiz-ku. Xo'p, keyin singlingizni ko'rgani boramiz. Xo'p. Mayli, yaxshi borib kelgan. Yaxshi o'tiring. Yaxshi borib kelgan. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Yaxshi borib kelgan. Shamol, yuringlar uyga. Qani, yur. Yuringlar. Voy jonim, Aziza opacha bo'ldingmi? Voy muncha yaxshi. Opa bo'ldi buvisi. Ha, opa bo'ldi. Alo. Sayyora. Assalomu alaykum, alayka. Va alaykum assalom. Anaqa soat 2 da bittasi bilan ko'rishim kerak edi. O'shani bekor qilgin. Xo'p. Kelinoying banisiga tushib qoldi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ozgina mazasi yo'q edi. Ha, aytgancha qizli bo'ldim. Voy, tabriklayman. Rahmat. Umr bilan bergan bo'lsin. Menga qara, Diyor bilan gaplashsang, Diyorga aytgin. Amallab oyisini chaqlatib tursin, xo'p? Xo'p. Men telefon qilsam ko'tarmadi Diyor. Aytgan, kenayim tug'ibdilar. Opam deysanmi, kenayim deysanmi, xullas tug'ibdilar, jiyanli bo'libsiz degan. Suyunchisini mayli, sen aloqa yo'q. Xo'p. Faqat oyisiga aytib qo'ymasin, xo'p? Xo'p. Xo'pmi, yaxshilab tayyorlagin, Yulduz opam tag'in kasal bo'lib qolmasin. Xo'p, xo'p. Gaplashsam aytib qo'yaman. Telefon qildim, nimaga ko'tarishmagan ekan-a? Menimcha u uxlashayotgan bo'lsa kerak, o'shaning uchun ko'tarishmagan. Balkim, bo'pti, yetarsin. Xo'p. Mayli. Xo'p. Assalomu alaykum, Diyor aka. Va alaykum assalom. Ha, Sayyora. Yaxshimisan? Yaxshiman. Ne telefonni ko'tarmaysiz? Uxlab yotdingizmi? Ha, yo'q.
Balinsada mı? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Oy, mazalari bo'lmadi. Qon bosimlar oshib ketibdi. Hozir tuzumilar? Yaxshimilar? Ancha yaxshilar. Ha, Ali akam telefon qilgandilar. Tabriklayman, tog'a bo'psiz. Nima? Qanaqa tog'a? Voy, opes tug'ibdilar, Diyor aka. Qiz tug'ibdilar. Hazillashyapsanmi? Hali 2 oy bor edi-ku. Bilmadim. Muddatidan oldin tug'ilib qolgandir-da. O'shanga Ali akam aytgandilar, Diyor bilan gaplashsang, men telefon qilsam ko'tarmadi dedilar. Oyizga yetmas ekansiz, tag'in siqilib yurmasinlar. Yaxshi ko'tarmadim. Oyim ko'tarib qo'yganlarida-chi. Hozir to'g'ri uchamanga chuvalardilar. Qon bosimlari shunaqa yomon ko'tarilyapti. Yo'g'i, ahvollari yomonmi? O'zi-chi, bu Amerikada uncha-muncha narsaga balinsaga yotqizmaydi. Onam shunda yotqizib qo'ydi. Tuzu bo'lsinlar, unda-chi, yetmay turing oyjonga. Yo'q, yetmayman. Biror nima bahona qilarmiz endi. Diyor. Bo'pti, qilaman sayyora, onam kelyaptilar. Shu yerdaman, oyi. Nima turdingiz? Keling, o'tiring. Keling. Men ketib qopsammi debman. Qayoqqa ketaman? Shu yerdaman-ku. Opam bilan gaplashdim. Shunaqami? Yaxshimi? Yaxshi o'tiribdimi? Men aytmadingmi ish qilib? Yo'q, aytmadim. Nimaga aytaman? Keyin siqilib yuradi, bilasiz-ku qizingiz. Yaxshi qipsan, bolam. Oyi, bir ikki kun gaplashmay turing. Siz rangingizdan bilib oladi qizingiz kasalligingiz. To'g'ri gapirvasan. Men o'zim gaplashib turaman. Siz gaplashmay qo'yavering. Tuzal voli, ozgina o'zimga kelib oli, keyin gaplashamiz. Shunaqa qiling. Oyi. Yuring, kirib yoting, men o'zim yoningizda o'tiraman. O'zingiz yana tashavoras bo'lmasam. Ayyo, ancha yaxshiman, bolam. Ha, aka, bo'ldi, tushundim. Xo'p. Aha. Bo'ldi, xo'p. Jester telefoningizni qo'yib turing. Aka, qo'yaraman hozir. Oyim qibatdilar. Tinchlikmi keling? Alo. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Nima ko'tarmaysan telefon qilsam? Ha. Doktorga keluvdi, oyi. Doktor yoni dedim, ko'tara olmadim. Ha, Aziza yaxshimi? Yaxshi. Ko'zing nima qizargan? Bilmayman, ozgina qon bosimim oshdimi, oyi? Bilasiz-ku, davlenyapman. Ali yaxshimi? Yaxshilar, yaxshi. Doktor yoni dedilar. Xudo xola, assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizlarmi? Xudoga shukr. Yaxshimisizlar, Jasurbek? Uydigilar yaxshimi? Rahmat. Mayli bolam, gaplasharmiz. Bo'pti, yaxshi yuring. Keling, choy poy ichadigan bo'lib. Xudo xolisa. Mayli. Bo'pti, oyi, yana qilaman. Xo'p, qizim, bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Keni? Hali ham aytmadinglarmi? Yo'q. Hozir hamma narsani tashab kelishadi. Akam chiqmadilarmi? Yo, doktor yonidalar. Yuring, bizni ham kirib tura qolaylu. Mayli. Nimagadir yuragim g'ash, bolam. Opang nimanidir bekitvatdi. Nimani bekitadi, oyi? Yaxshiman deyapti-ku. Kim bilsin?
Bekorga yuragim g'ashmas. Nimadir bo'lgan. Gaplashishlar g'alati. Ilgari har kuni ertalab telefon qilardi. Hozir qilayotgani ham yo'q. Oya, ajoyibsiz. Tinch yashashga bering qizingizga. Yashasin. Azgina qoldi borasiz. Tug'ishga yaqin boraman dedingiz-ku. Ko'rishasiz bo'ldi, mazza qilib yashaysiz o'sha qizingiz bilan. Ha. Siz keyin xotiningiz bilan betta yashaysa, qutulib olmoqchimisan mendan? Nima unaqa deysiz, oyi? Siz qizingizni ko'proq yaxshi ko'rasiz. Nimaga unaqa deysan? Ikkala uylarni baravar yaxshi ko'raman, bolam. Bitta barmog'ingni tishlab oqchi. Hammasi baravar oriydi. Seni ham yaxshi ko'raman, qizimni ham yaxshi ko'raman. Kofi keladimi o'zi? Olib keladi. Odam ko'p ekan, qarang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, doktor, nima bo'ldi? Chaqaloqning ahvoli og'ir. Bolani operatsiya qilishimiz kerak. Yuragida nuqsoni bor. O'zingiz bilasiz, bolangiz vaqtli tug'ilgan, muddatiga yetmagan. Shuning uchun bolani o'pkalari yaxshi yetilmagan. U bir tomondan, ikkinchi tomondan yuragida nuqsoni borligi uchun bolani zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak. Uning ahvoli og'ir. Afsuski, mana shu operatsiyaga biz sizga 100% kafolat bera olmaymiz. Qayerda operatsiya bo'ladi? Chet eldami? Nima uchun chet elda? O'zimizda ham malakali shifokorlar bor. Operatsiyani shu yerda ham o'zimizda qilishimiz mumkin. A bu operatsiyadan yaxshi chiqishiga endi har doim ham bunaqa vaziyatda biz kafolat bermaymiz yashab ketishiga. Hammasi Allohdan. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bo'lmasa kunini aniqlab aytvorasizlar. Bo'ldi, biz mutaxassislar bilan o'zaro kelishib, maslahatlashib sizga kunini aytamiz. Qachon aytasizlar? Bugun aytasizlarmi? Harakat qilamiz, bo'ldi. Aytamiz sizga javobini. Xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Aka. Gaplashdingizmi? Doktor bilan gaplashdim. Bolani yuragida nuqsoni bor ekan. Nima? Operatsiya qilish kerak ekan. Qanaqa operatsiya? Yuragini operatsiya qilishar ekan. Sen o'zingni bo'las. Og'ir operatsiya emas ekan. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa, xo'p? Qachon qilishadi? Bugun yetishadi. Aka, operatsiyadan keyin tuzalishiga garantiya bormi? Haligi endi yaxshi bo'ladi deyapti, endi xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Sen o'ylama, xo'p? Xo'pmi? Yaxshi bo'ladi. Men qanaqa qilib bolamni operatsiyaga kirgizaman? A bu tuzalish kerak, axir. Yuragida nuqsoni bor ekan. Endi vaqtli tug'ildi. Yuragi yaxshi rivojlanmagan. Shunga eng yaxshi professorni olib kelib, unaqa ko'p ham bo'lmas ekan. Tez bo'lar ekan. O'zingni bosgin. Tushundingmi? Yaxshi bo'ladi. Xo'p. Xo'pmi? Aka, qachon qilishar ekan operatsiyani? Doktor gaplashish kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Shu yerda malakali shifokorlar bor ekan. Endi aytvoraman deyapti. Yaxshi. Bo'ldi. Yur. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, dada.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xulamadingizmi hali? Ayo. Yaxshimisan? Yaxshi. O'zingiz qanaqasiz? Qizing tuzingmi? Yo'q. Ertaga operatsiya. Nima operatsiya? Yuragida nuqsoni bor ekan. Keling. O'tir. Xo'sh. Bitti shu kamida menga. Siqilmam. Sabr qilib olam. Bu ham bir Allohning sinovi bo'lam. Shunisidan o'tsang. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. Daryo qalay, yaxshimi? Ey dada. Daryo tamam bo'ldi. Bir oydan beri kasalxonada yotadi. Shu ham bormidi? Qizim tirik chiqmasa chidada. Unaqa gaplarni gapirma. Allohga omonat topshirgin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ishon. Sen daryoning yonida bo'lishing kerak. Operatsiya nechida bo'ladi? Nima bormoqchimisiz? Boraman? Yo'q. Siz borsiz, ketingizdan oyim boraman deydilar. Daryoni xo'rligi tutib, undan battar tomon bo'ladi. Otasiz o'sgan bechora. Shunga operatsiya tugagandan keyin o'zim xabar beraman sizga. Mayli. Yaxshi. Kim operatsiya qilarkan? Bilmadim. Bitta malakali professor bor ekan. Shu kichkinagina bolam tig'ni tegiga kirishini o'ylasam yuragim ezilib ketyapti. Odamni bitta qo'li kesilsa qanaqa bo'ladi? Bu kichkinagina norasida go'dak. Bo'ldi, xal. Yomon narsalarni o'ylamaydi. Undan ko'ra yot. Damini ol, uxlab ol. Xo'p. Sen daryoning yonida bo'lishing kerak sen. Sendan ham unga qiyin. Bilaman. Bo'pti, bolam. Sen damini ol. Xo'p, dada. Hech narsani o'ylamagin. Xo'p. Bo'pti.
Kenni. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, menga qarang. Siz o'zingizni ishontirishingiz kerak. Buni chi bola his qiladi? Eshityapsizmi meni? 2 soat bo'ldi. Oddiy operatsiya dedingiz-ku. Yaxshi bo'ladi. Bolamga nimadir bo'lsa-chi? Yaxshilikni o'ylagin. Daryo, yaxshi bo'ladi. Yaxshi niyat qiling. O'zing berding, Allohim. O'zing olib qo'ymagin deb so'ragan. O'zingni bos. Kenni, bir pas ko'chaga chiqib kelamizmi? Suv bo'y ichardiga. Yuring. Yo, bu yerdan ketmayman. Suv ichasiz, mob ki beraymiz. Men olib beraman suvni, xo'p? Ha, olib kela qoling. Hozir. Olib keling aka. Xo'p. Yaxshi bo'ladi. O'zingizni qo'lga ol. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Uni yemaydi. Kenaya. Keldim, keldim. Voy. Ish qilib baloningizdan bermaydingizmi bunga? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Miya Marku. Miyasmi? Siz Mahmadona qiz bo'libsiz-a? Ma bolam ushla. Ke qizim. Assalomu alaykum, Kenaya. Ha, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ma. Ushla. Ikkita bola bilan qiynalmayapsizmi? Voy. Yaxshi ham bitta. Bo'lmasa jinni bo'lib qolardim. Qaring. Ertalabdan beri shunaqa narsalar yeb yuribdilar. Borib ovqatlantiring bularni, xo'p. Xo'p. Turing qizimsiz. Aziza, yur. Buni hadib yeb yuravermasinlar. Mi, bora qoling, ovqatlanib oling, turing. Oboring. Ketdik. Oyisini jona, oyisini jona. Qani mana qizim. Qani. Voy. Ma, ma qizim. Mana qizim, qizim, qizim. Ishla. Voy. Mana chiroyli qizim. Men amerikankalarga o'xshaydigan qizim. Ko'zini qara. Ko'zini qara, u jonim. Ah, jonim o'zim. Jonim. Doktor. Operatsiya yaxshi o'tdi. Endi o'ziga kelishini kutamiz. Rahmat. Hech narsa kerak emas. Yo'q, kerak emas. Dori-darmonlar hech narsa kerak emas, hammasi bor. Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat doktor. Yaxshi bo'ladi aka. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yur, yuringlar. Ketkining. Yur. Hammasi yaxshi bo'ladi aka. Yuring. Daryo, suv ichasan? Yo'q. Bo'g'ilib ketyapman. Keniya, ayoda yumshoqroq kiyimingizni olib keluvdim. Almashtirib ola qoling. Mana. Bu nimasi? Shuncha odam nima qosilib etdi? Onasini o'zi qolsa bo'ldi. Bola o'ziga kelsa, sizga xabarni beraman, xo'pmi? Yaxshi bo'ladi, ko'zini ochadi, xavotir olmaydi. Operatsiyadan keyin tiklanish jarayoni ketyapti. Yoniga kirsak bo'ladimi? Faqat bitta odam. Men ko'ray, doktor. Mayli, yura qoling. Aka. Nima bo'ldi? Ko'zini ochdimi? Yo'q. Kutyapmiz. Kelmadi hali. Ey, men bilan olib ketgin. Bitta intensiyalaring, ikkinchin yig'laysanlar. O'zi shunday ham yuragim siqilib yotibdi. Bor ketlaring.
Gittik. Aka, bitta o'zingiz qolmaysiz-ku. Meni bo'ri yedimi, bor ketlaring. Gittik bo'lmasa bu yerda turganingizning foydasi yo'q ekan. Xabar berasiz. Xabar berasiz aka. Bo'pti. Gittik. Bo'pti aka. Bor senim. Aka, sizchi? Ye, men. Shuna doktor ketkin pastel bersin, keyin ketur. Men pastel kutib turaman aka sizni. Xo'p, bo'pti. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Canım bola, meni tashlab ketma. Turoqqa ko'zingni ochgin bola. Daryo. Uxlamadingmi? Yo'q. Uxlamadim. Uxlashga harakat qildim. Siz uyga bormadingizmi? Mashinada ko'zim ketibdi. Daryo. Bunaqada sen o'zingni oldirib qo'yasan. Undan ko'ra yur uyga boramiz. Azizani ko'rasan. Azgina dam olasan. Men ishga birga o'tib kelaman. Hech qayerga bormayman. Borib keluring ishga siz. Yoniga kirib chiqinglar, so'ring. Kirib chiqding-ku. Hadib ruxsat bermaydi. Ko'zini ochsa, o'ziga kelsa, o'zligiga xabar berishadi. Oying qo'yibdilar. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ali? U Daryoni telefonni o'chu tinchlikmi? Bilmayman. Telefoni qatta ekan. Endi antennasi olmayotgandir-da. Yaxshi ishlamayapti telefon o'zi. Berchi o'zim gaplashay. Xo'p. Ma. Alo, ya. Daryo. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ha, ha, yaxshi. Nima ovozing bunaqa? Yo'q, ye. Endi turdim. Yig'ladingmi? Yo'q. Nima yig'layman? Ovozingdan yig'laganga o'xshaydi. Yo'q, ye, shamolavon mashinkali muzda ichib qo'yuvdim. Yaxshimisan o'zing? Hmm. Telefoning nimaga o'chiq? Ano Aziza multfilm ko'rgandir-da.
o'chib qoladi-yu, zaryadkasi tugab. A bo'ldi. Gaplashing g'alati. Videodan zvanit qiluvdim, nimaga ko'tarmading? Video zvoni qilmadingiz, oyi? Telegramdan qilyapsiz-u? 100 marta telefon qildim, ha? Bo'pti bo'lmasa. Yaxshi o'tiringlar. Tinch bo'lsang bo'ldi. Oyi, hozir yuzimni yuvib olay, endi turdik. Telefon qilib beraman sizga. Bo'pti, xo'p. Endi bir pas turib chiqib, oyimni tinchlantirish uchun telefon qilishim kerak. Ah, qilasan. Siqilaverma, yaxshi bo'ladi. Kofe ichasan? Yo'q. Nima yeysan? Hech nima. Hasta bo'lma jonim, ada bo'laman. Mendan oldin olma ishon, o'lib bo'laman. Senga nazar bo'laman. Sensiz men xor bo'laman. Hasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin olma ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman. Sensiz men xor bo'laman. Hasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin olma ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman. Sensiz men xor bo'laman. Azizim. Hasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin olma ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman. Sensiz men xor bo'laman. Azizim. Pul tapshiring bo'lsa bas. Dada, o, shu tamadis. Ke o'tir. Kino ko'ryapsizmi? Ha, endi. Qizing yaxshimi? Ko'zini ochdimi? Bulbul go'yo sayladi. Yo'q. Ha, mayli. Ha. Bugun 18-chi kun bo'ldi. Ko'zini ochmadi. Dada. Meni kechiring. Ota bo'ldim. Mana. Ota qadrini bildim. Ota bo'lib nima qilding? Kechirim so'rayapsan.
sizni qancha siqdim. Gap qaytardim. Sizga qarshi ketib uydan chiqib ketdim. Sizga yoqmasligini bilib turib asabingizga tegish uchun qilmadigan ishingizni qildim. Hammasi uchun kechiring meni dada. Men hali meni ota deb chaqirmagan bolam uchun kuyumman. Siz biz uchun qanchalik yonganingizni ota bo'lib his qilyapman. Sizni jasur mendan kam ezmadi. Rano, Barno, hammamiz sizni tamom qildik. Dilingizni og'ritdik. Endi tushunib yetdim dedi. Bilasizmi dedi, sizni o'ylasam nima alam qilyapti. Chet elda sizni pullaringizga o'qib hech narsaga muhtoj bo'lmay yashadim. Miskillab mehnat qilib pul topganlaringizni sovurdim. Sizga hattoki bitta paypoq ham ko'tarib kelganim yo'q. Vaqt kelganda atrofim to'la ulfatlar bo'ldi. Ula bilan vaqt o'tkazdim. Keyinchalik ishga sho'ng'idim. Ish. Uy ish. Lekin yoningizda o'tirishga yarim soat vaqt ajrata olmadim. Hatto operasiyada yoningizda men emas, Jasur bo'ldi. Bitta o'g'il bo'lib burchimni ado etmagan alam qilyapti. O'zimni o'ylab, oilamni o'ylab sizni esimdan chiqarganim uchun meni kechiring. Bolam, men sizlardan xafa emasman. Men hammalardan roziman. Sizlar men emas, oilalarni o'ylanglar. Oilalar tinch bo'lsa, sizlar sog' bo'lsanglar, men uchun o'sha baxt bo'ladi. Bolam, qo'y, hamma narsani yuragingga olaverma.
bo'lmasam kasal bo'lib qolasan. Tuzalala qizing.